بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، الله كحمد رسول أكرم صلى الله عليه وسلم جاء وزاتنين أصحاب لرجاء ailələriga Allah Cəllə və Alanın rəhmətləri nazil bürgən bulsun. Muhtərəm əzizlər, mənə şu muhtəşəm məsciddə xuftan namazını əda etişilik səadətənə nəsib etkən Rabbimizə həmdlər bulsun. Məscidini şunda kirib körgəndə hər bir insan qərəb mənə şu məscidini bina bulgənini şükranasını hər bir insan qilədi. Xud düşünüldü, biz kirib gəgənimizdə həm mənə şu məsciddə qədəm basgənimizdə yox, mənə ustazımız, Mollaşad oğay damlamız, biz ustazımız bolədilər. Şükrünün başçılığı da siz əzizlərini, mihnətləriyiz bilən mənə şündüyü muhtəşəm məscid tümənimizdə bərpa boldu. Allah Subhanahu wa Ta'ala bu məsciddə baş bulub durgan ustazımız hissəsini qoşgan bərçə əzizlərimizə Allah cənnət qəsrlərini nəsib qılsın. Peyğəmbərimiz Cənab-ı Rasulullah sallallahu aleyhi və səlləm etədilər, kim əgər bir məscidini bir quşu inə etələdi, bir quşunu iniçəlik cayını bina qılsa, Allah o üçün cennette qasir bina qiladi deganlar. Mana shunday bir ulug' saodat. Muhtaram azizlar, bugun sohbatimizni dasturi bilan tanishtirmoqchimiz. Sohbatimizda avval tinchlik, xotirjamlik ne'mati haqida so'zlab, keyin bir oyati karimani tafsiri va sohbatimizning oxirida siz azizlardan to'g'ridan to'g'ri bo'lgan savollarga javob qilishlik bilan inshaalloh taolo mana shu suhbatimizni yakunlaymiz. Hammamizga ma'lumki, insoniyat bu dunyoda obod bo'lishligi uchun, insoniyat bu dunyosini va oxiratini obod qilishlik uchun tinch va xotirjam yashash kerak. Tinchlik, xotirjamlik ne'matiga boy ham, kambag'al ham, shoh ham, mansabdor ham, hamma muhtoj. Hattoki hayvonlar ham mana shu tinchlik ne'matiga muhtoj bo'ladi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Ibn Abbos radhiyallohu anhuma rivoyat qiladilar. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ رواه البخاري. Peygamberimiz جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم aytadilar ki, ikkita ne'mat bor. Mana shu ikkita ne'matdan juda ko'p insonlar g'ofil. Bittasi sihat salomatlik, ikkinchisi qalbdagi tinchlik, xotirjamlik deganlar. Demak, bu hadisni juda ham ko'p eshitganmiz. Lekin agar insonning tanasi sog' bo'lmasa, ko'ngli xotirjam, tinch bo'lmaydigan bo'lsa, Allohning amrlarini ham bajara olmaydi. Allohning buyruqlarini ham bajara olmaydi. Chunki Allohning amrini bajarishlik uchun insonda sog'lik va qalbning xotirjamligi bo'lishi kerak. Mana hozir mana shu yerda katta jamoat bo'lib o'tiribsiz. Kimni o'zini xonadonidan xavotiri bor? Hech kimni xavotiri yo'q. Chunki yurt tinch, alhamdulillah. Shuning uchun siz masjidga kelib, xotirjam ibodat qilib, suhbatlarni tinglab turibsiz. Agar insonni xonadonidan, ahlidan, qavmi qarindoshidan xavotiri bo'ladigan bo'lsa, tinchlik bo'lmaydigan bo'lsa, hattoki inson ibodatni ham tez chala-chulpay qilib o'zini xonadonida ado etadi, masjidga ham chiqa olmay qoladi. Alloh taolaning qaytarg'ilaridan qaytishlik uchun ham insonga
tinchlik, xotirjamlik kerak bo'ladi. O'shaning uchun muhtaram azizlar, bu ne'mat haqida gapirsak, ba'zilar aytishi mumkin. Domlalar nima buncha tinchlik haqida ko'p gapiradi deyish mumkin. Yo'q, azizlar, bu tinchlik ne'matini qadrini tinchligini yo'qotgan xalqlardan so'rang. Qadr-u ne'mat ba'da zavol degan gap bor. Ne'matni qadrini inson shu ne'mat ketib qolganda biladi. Hazrati Ibrohim alayhissalom Baytullohni oldida yashaganlar. Alloh taologa duo qilganlar. O'zi o'sha Baytul Haram tech bo'lgan o'sha paytda. Shunda ham Hazrati Ibrohim alayhissalom duo qilgan. Ey Allohim, bu shaharni omonlik shahri qilgin va bu shahar ahlidan bo'lgan musulmonlarni meva chevalar bilan siyroq qilgin deb duo qiladilar. O'shaning uchun muhtaram azizlar, bu inson dunyoda xotirjamlik bilan, tinchlik bilan katta-katta yutuqlarga erishadi. Aslida inson bu dunyoga nima uchun kelgan degan bitta savol beramiz. Inson dunyoga nima uchun kelgan? Alloh taolo Qur'oni Karimda Alloh sizlarni yerdan yaratdi vasta'marakum fiha. Arab tilini yaxshi biladiganlar yaxshi biladi. Vasta'marakum fiha. Nima degani? Istaf'ala bobi sizlardan dunyoni, yerni obod qilishliklaringni talab qildi Alloh taolo. Bu Allohning talabi bu. Musulmon odam yer yuzini obod qilishi bu Alloh subhanahu va taoloning buyrug'i, Alloh subhanahu va taoloning talabi. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, 'indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha." Bu hadis eng sahih hadislar sirasiga kiradi. Bu hadisda payg'ambar alayhissalotu vassalom 3ta narsani gapirganlar, juda ham qisqa hadis, qarang. Kim ertalab xonadoni tinch. Hamma sog'-salomat, xonadon ahli tinch. Xo'p, jasadida salomatlik bor. Bir kunlik yeydigan taomi bor holatda tong ottirsa, go'yoki u insonga bu dunyo to'liqligicha berilibdi-da. Mana buni payg'ambar alayhissalotu vasallam siz va bizlarga gapirib eslatib qo'yganlar. Muhtaram azizlar, Imom Termiziyda bitta hadis keladi. Bu hadisni oldin ham ko'p gapirardik-ku. Bu hadisda bitta kichkina tarixi bor ekan. Imom Termiziyda keladi bu hadis. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etib, bu zot mu'minlarga amir bo'lib tayinlanganlaridan keyin minbarga chiqdilar. Minbarga chiqdilarda so'ngra yig'ladilar. Birinchi yili edi. Xalifaliklarining birinchi yili. Minbarga chiqib yig'ladilar. Aytdilarki, xuddi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam minbarga chiqqanda mana shu hadisni aytishda yig'lagan ekanlar. Sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga shundoq ergashardilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaysi bir hadisni qaysi holatda aytgan bo'lsalar, bu sahobalar ham shu holatga tushib gapirishlikka harakat qilardi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu minbarga chiqib yig'ladilar. Aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu minbarga chiqib yig'lab aytgan edilar deb bu zot ham yig'lab aytdilarki, sallallohu al-afwa wal-afiya. Fa inna ahadakum lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, Alloh taolodan af va afiyatni so'ranglar degan ekanlar. Afni ma'nosi bandaning xato gunohlarini Alloh taolo kechib o'tib yuborib, uni shu gunohi tufayli azoblamaslik, jazoga giriftor qilmaslikni af deyiladi. Alloh af etibdi desa, bo'ldi, Alloh taolo shu bandani xato gunohlarini kechiribdi-yu, endi shu qilgan gunohi tufayli dunyoda ham, oxiratda ham unga hech narsa bermaydi, azob bermaydi. Ana shuni af deyiladi. Afiyat deb nimaga aytiladi desa,
tinchlik, xotirjamlikka afiyat deb qo'yiladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shu hadisni mana shu lafz bilan aytganlar: Allohdan af va afiyatni so'ranglar. Sizlarni birortalaringa iymondan keyin afiyatdan ko'ra yaxshiroq ne'mat berilmagan. Iymon qanaqa ulkan ne'mat? Iymon qanaqa buyuk ne'mat? Shu iymondan keyingi eng buyuk ne'mat afiyat. Tinchlik va xotirjamlik ne'mati. Shuning uchun muhtaram azizlar, alhamdulillah, yurtimiz tinch, xotirjam ibodatlarni qilib turibmiz. Buni mana shu tinchlik ne'matining soyasidan foydalangan har bir inson uchun shu tinchlikka xizmat qilishi, hissasini qo'shishi vojib bo'ladi shar'an. Nima uchun? Shu ne'matni ostida foydalanyapti. Shu ne'matni ostida inson yashab turibdi. Shuning uchun muhtaram azizlar, har bir inson o'zini, yurtini, vatanini, o'z xonadonining tinchligini ta'minlash uchun albatta harakat qilishi lozim bo'ladi.